Bugungi kunda poyezdlar har bir yo'lovchilar uchun juda qulay transport vositasi hisoblanadi. Birinchi navbatda bexatar manzilga yetib borilsa, ikkinchi navbatda taksilarga nisbatan ancha hamyonbopdir. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi transport xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasi yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni komandiri podpolkovnik Safar Jalilov o'z temir yo'l yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati Surxondaryo viloyat filialida bo'lib, yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni 4-guruh xodimlarini xizmat oldi yo'riqnoma bilan yana bir bor tanishtirdi. Unga ko'ra, har bitta xodimlar o'z kuzatuvida bo'lgan yo'lovchi poyezdlarida namunali jamoat tartibini saqlash, fuqarolar bilan xushmuomala bo'lish, yo'lovchilarni o'z manzillariga sog'-omon yetib borishlarini ta'minlash, kuzatuvida bo'lgan poyezd vagonlarida jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish, xodimlar o'z xizmat vazifasini vijdonan olib borishi kerakligi va noqonuniy ishlarga aralashmasligi alohida ko'rsatib o'tildi. Shundan so'ng Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi yo'lovchi poyezdlarini kuzatish batalyoni Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi neft mahsulotlarini kuzatish batalyoni Surxondaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi o'z temir yo'l yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati Surxondaryo viloyat filiali bilan hamkorlikda yig'ilish tashkil etdi. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan haftaning har chorshanba kuni temir yo'lda xavfsizlik kun tadbirlari o'tkazilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad temir yo'l izlarida har xil turdagi huquqbuzarliklar va jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha targ'ibot tashkilot ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda fuqarolarimiz tomonidan temir yo'l izlaridan kesib o'tish, temir yo'l izlarida chorva mollarini boqish, temir yo'l izlarida quloqchinlar taqib yurish fuqarolarimizni sog'lig'iga nisbatan noxush holatga olib kelishi mumkin. Biz bunday noxush holatlarni oldini olish maqsadida temir yo'l izlariga yaqin bo'lgan maktab, mahalla, korxona tashkilotlarda muntazam ravishda targ'ibot tashkilot ishlarini olib boramiz. Ko'zlangan maqsad shundaki, fuqarolarimizning hayoti va sog'lig'i uchun e'tiborni kuchaytirish. Xavfsiz, qulay temir yo'l xizmatidan aholining foydalanish tahlilini raqamlar asosida ko'rib o'tamiz. Birgina Surxondaryo viloyati hududida 2022 yilning o'tgan 5 oyi mobaynida jami 926 ta mahalliy va shaharlar aro yo'lovchi poyezdlar kuzatilgan bo'lib, shundan 584 tasi shaharlar aro yo'lovchi poyezdlar, 332 tasi mahalliy yo'lovchi poyezdlar va 9 tasi maxsus yo'lovchi poyezdlar hisoblanadi. Yo'lovchi poyezdlar kuzatish batalyoni 4-guruh xodimlari tomonidan namunali jamoat tartibi saqlanib, fuqarolar xavfsizligi ta'minlangan holda o'z manzillariga qadar sog'-salomat yetib borishlari ta'minlab kelinmoqda. Qayd etish joiz, Surxondaryo viloyati hududida bir kunda 4 ta shaharlar aro 2 ta mahalliy yo'lovchi poyezdlar harakatlanadi. Jami 6 ta yo'lovchi poyezdida o'rtacha 900-950 nafar yo'lovchilar manzillariga kuzatiladi. Bir haftada 28 ta shaharlar aro 16 ta mahalliy yo'lovchi poyezdlar orqali o'rtacha 7200-7300 nafar yo'lovchilar manziliga olib boriladi. Ushbu yo'lovchilar soni esa bir oyda 29500-29600 nafarni tashkil etmoqda. Albatta, bu sonlardan ham temir yo'l sohasining yildan-yilga yuksalib, ommalashib borayotganligini ko'rish mumkin. Seminarda sohadagi xizmatlar sifatini oshirish yuzasidan ko'plab fikr-mulohazalar bildirilib, ishchi xodimlarga qator vazifalar yuzasidan topshiriqlar berildi. Ko'rish mumkinki, bu kabi amaliy ishlar zamirida fuqarolarga qulaylik yaratib berish va har tomonlama sifatli xizmatni tashkil etish kabi ezgu maqsadlar o'z aksini topgan. Ilhom Alanzarov, Diyor 24 sayti uchun.